10 yıl oldu, 20 yıl oldu. Biznesi boshlagan amaklarga qarab, akalarga qarab boshlash mumkin emas. U paytda vaziyat boshqacha bo'lgan, hozir vaziyat boshqacha. Hozir bozorni biz sindirmasak, ertaga bizni kim sindiradi? Eng oxirgi texnologiyasi ham 6 oydan keyin ko'chirib olyapti hozir. 120 ming dollar yo'qotyapman. Ilmsizlik hisobiga 120 ming dollarim ketyapti. Adrenalinni yomoni bo'ladi hozir. Millat klub ish narsadan qo'rqmaymiz biz. Mana ketdik. Konkurentsiya to'g'risida gaplashamiz bugun ko'proq. Raqiblarni qanaqa qilib yutish to'g'risida gaplashamiz. O'zgarishga qarshilik qilish bu odamning tabiatida bor narsa. Madaniyat strategiyadan kuchli. Chunki kitobda yozilgan 3%gacha brak bo'lsa normal. Yo'q, bu ilmsizlik. Nimandir bilmayapsizki, o'sha brak qop kelyapti. Qanday qilib braksiz ishlab chiqarish? Qanday qilib xodimni chiqazib yubormasdan, mijozni chiqazib yubormasdan? O'rganish joyi. Eng komfort zonasi kim kimdir? Ana ilmsiz odamlar. Ilmsizlik baxt. Hozir paraplanda sakraymiz, xolasi. Kim ki lazım bu tipa? Siz zor muhitga tushsangiz, siz zor bo'lasiz. Siz yomon muhitga tushsangiz, yomon bo'lasiz. Nima qilsakki, doimiy ravishda biz keyingi etaplarga o'zgarishga tayyor bo'lamiz va konkurentlardan har doim oldinda bo'lamiz degan savolga javob qidiramiz. Assalomu alaykum. Mana bizda hozir Chernogoriyada, dengiz bo'yida meeting roomda bir-birimizdan ma'lumot tanishish, o'rganish va yangi networkingda yangi xodimlarni kreativni kashf qilish bo'yicha ketyapti. Mana Shohir aka bilan Samarqandda Shohir aka bilan hozir bizdan suhbat qilishyapmiz va tayyorgarlik qilyapmiz. Xudo xolasa prezentatsiya qilamiz. Bu yog'iga xudo xolasa 5 kun darsimizda yanada networking kuchayib, hammamiz bir-birimizni xuddi 15 yil yashaganda, 20 yil, 100 yil yashaganda bir-bir xodimlar bilan gaplashamiz, bilamiz uje bir-birimizni. Shu ishlarni boshladik, hammaga omad, ishlariga rivoj. To'g'rimi Shohir aka? Milliard klubiga rahmat. Rahmon Anvar bo'laman, Anadotech kompaniyasini
asosçisi. Asosan kompyuter o'g'ri texnikalari savdosi bilan shug'ullanamiz. Bu biznesda taxminan 20 yildan beri shug'ullanamiz, lekin shunga qaramasdan mana shu milliard klubini da qatnashib, mana shu darslarda qatnashib, yangi bilimlarni olamiz. Shuncha yillik tajribamiz bo'lishiga qaramasdan, baribir biz uchun yangilik bo'lgan informatsiyalarga, insaytlarga ega bo'lamiz. Biznesga oldin bunaqa darajada yondashmaganligimizni his qildim. Shundan sizda ishlashimiz kerakligi to'g'risida hozir xulosalarga kelib turib, shuni qanaqa qilib amalga oshirish to'g'risida bosh qotiramiz. Ya'ni biz shuncha yildan beri ishlab, yetarlicha tajribaga egamiz deb o'ylagandik, lekin hozirgi paytda mana shu darslarga qatnashib, o'zimizni yetarli darajada kamchiligimiz borligini his qilib, o'zimizni qaysidir ma'noda diskomfort his qilib, endi shuni ustida qattiq ishlashimiz kerak ekan degan xulosaga kelib turibmiz hozir. Aylanishga chiqdi o'qishdan keyin. Milliarddan aylanishga chiqqanda faqatgina o'qimaymiz, balkim mana shunaqa ajoyib borgan joylarni ajoyib bir sayrlar qilib o'rganib ko'rib chiqamiz. Lekin tabiat na xalqatda bilmayman, juda ko'p joyda bo'lganman, bunaqa tabiat ko'rmaganman, lekin dahshat tabiat Chernogoriya. Mana bitta bolalar o'zlariga dacha ham qarab qo'yishdi. Biznes endi chaqaloq bo'lgan paytda davrda sizda duh bo'lsa, siz biznes qila olgansiz. O'ta ilm kerak emas, bosh kerak emas, duh yetardi. Chunki marja katta, konkurentsiya kichkina, davay desa o'zi ketdi, bosdi bo'ladi. Endi hozir shu paytgacha keldikki, bizda hozir o'zi duh o'zi yetarli emas. Bizani matematika formulamizda duh plus ilm qo'shilyapti. Assalomu alaykum. Azgina o'zimni fikrim bilan bo'lishmoqchi edim. Milliard klubi bilan hozir biz Chernogoriyaga kelyapmiz. Alloh rizqimizni teng qilib qo'ygan ekan, lekin asli biznesimizni umuman tushunmas ekanmiz. Bugun shunaqa bir juda bir kerakli narsalar, instrumentlarni oldik. Biznesi o'zi asli bunda qotgan ishimizni mohiyatini tushunmayotgan ekanmiz. Asli yuryapti degan ko'nikmada qolib ketgan ekanmiz. Shu xudo xolasi o'rgangan bilganlarimiz bilan borib, o'zimizni biznesimizni qo'llab yana ham keyingi cho'qqilarga, keyingi qadamlarni katta-katta tashlab, keyin yaxshiroq natijalarga erishish maqsad qilib qo'ydik. Inshaalloh, xudo xolasa shu klub bir a'zosi bo'lib, yaxshi o'qishni davom etib, har kuni bir yangilik o'rganib, o'ylagan natijalarga menimcha shu qisqa muddat ichida chiqamiz deb o'ylayman. Tandır mı? Tandır mı? Tandır rüzgarı değil mi? Tel aciz. Ana kabartın. Ne diye taşıyın? Kaput bazım bu değil. Skemi ki bazım bu değil. Orman bağı. Nante negro ki kelaste. Nante negro ki. Orman ki kelas. Lağut kol. Nama. Mezası. Tandır rüzgarı. Tandır rüzgarı tolası. Nama. Ana kabartın. Kutu akbatır bile. Bismillah. Kimle akbatır? Kulay Ya, we're gonna get this. Assalomu alaykum. Mening ismim Muhammad Umar, Muhammad Nuratajonov. Japanese International University, Xalqaro Yaponiya Universiteti loyihasida ishlayman. Aynan shu milliard klubiga qo'shilganimizdan keyin, shu Chernogoriyaga kelganimizdan keyin o'zimizni biznesimizni tashqaridan, buqvalni tashqaridan ko'rishga imkoniyat bo'ldi. Qo'shimcha stresslarsiz, mana shu dam olib, sohil bo'yida juda ham ko'p insaytlar olyapmiz. Yanada rivojlantirish bo'yicha birinchi 4 kun mobaynida ko'plab insaytlarni oldik. Bunga xususan o'sha podpiskaga o'tish, qanday qilib turib, yana qo'shimcha mijozlar patogini kiritishimiz. Mana misol uchun kecha ham juda qiziqarli darsimiz bo'ldi. Moliya matematikasi haqida o'tdik. Ya'ni bizning tikayotgan 1 so'm pulimiz, ya'ni 1 dollar pulimiz bizga qanchaga tushadi? O'zi bu qanchalik ahamiyatga egaligi haqida gaplashib o'tdik va buni to'g'ri joyga tikish, to'g'ri usulda tikish haqida ham gaplashib o'tdik. Bugun xudo xohlasa mana IT lashtirish masalasi bo'yicha, biznesni IT da o'tkazish masalasi bo'yicha ko'rib chiqyapmiz va mijozimizning muammolarini yechib, ularni atrofida biznes qurishni o'zimizga maqsad qilib olyapmiz. Bu umumiy shu 4 kunlik, hozirda 4-kunlik ketyapti. 4 kunlik darslardan olgan eng katta
insightlarimizdan biri bu xodimlarimizni ko'zini yondirib ishlatish. Ya'ni asosiy bizdagi xizmat ko'rsatish bo'lgani sababli bizda xodimlarimiz asosiy ishchi kuchlarimiz hisoblanadi. Shu sababdan ularni ko'zlari yongan holatda o'zlarining maqsadlari tomon intilishlariga kerakli yo'nalish va usullarni o'rganib oldik, instrumentlarni o'rgatishdi. Shularni borgandan keyin albatta sinab ko'rish maqsadimiz bor. Rahmat Kattakon, milliard zo'r, kelinglar albatta. Nodir aka, sizga ham bitta latte aytaymi? Nodir aka, latte qo'shaymi? Hamma tayyormi? Tayyor, ketdi. Milliard klubi. Adrenalinni yomoni bo'ladi hozir. Milliard klubi hech narsadan qo'rqmaymizmi biz? Hozir mana shu lotkada ag'animiz hozir aylanamiz. Sen ekanda pravasi yo'q, lekin nima qilamiz? Bilim bor. Hammaga salom. Yomona bo'ldi. Adrenalin zo'r. Mana hamma qizlar qo'l ko'taradi. Nima uchun? Chunki zo'r joyda tushyapmiz. Paraplanga uçmoqchimiz. Parashutda hozir. Bilmayman, necha metr edi? Pashti 950 metrmikan? To'g'ri, tepasiga chiqdi, aylanib, aylanib. Ha. Ancha ekan. Uchamiz hozir. Boshlamoqchimiz. Ozgina adrenalinni yoqmoqchimiz edi, ammo keyin bor qo'sh kengi. Nima laqib tashlaymiz? Okan Ufaga borib, nima laqib tashlayman deyaptimi? Sog' salomat. Tushaylik, sammi glavni. Bu yog'i birga bo'laram. Inshaalloh. Xayrlisi. Qayerga chiqdik biz? To'g'ri, tepasiga chiqib oldik hozir. Aylanib, aylanib. Mana shu video hozir paraplandan sakraymiz, xudo xolasi. Qaraylar, video. Pastda tutib qolishadi bizani. Yuzgali joyda. Assalomu alaykum hammaga. Biz mana organizator sifatida dars jarayoni, umuman hammasida kamchiliklar bo'lib turadi o'ziga yarasha. Lekin hozir mana tadbirkorlar mazza qilyapti-da. Mana shu mazza qilgan joyda biz ana missiya vutunadigan mazzani biz qilamiz, keyin. Mana ko'rishingiz mumkin. Qanaqa mazza qilishayotgan. Mana sayohatimizning eng kulchuvoy momentiga keldi. Hozir jamoa bilan avtobusimiz katta paromga chiqdi. Biz hali vaqtcha tasavvurimizga ham kirmagan edi. Shu mana hozir Alisher aka ustozimiz boshchiligida hamma jamoamiz qaraylar qatta ketyapmiz. Qanaqa manzarada ketyapmiz. Buni vaqtcha almashib bo'lmaydi uncha narsaga. Так что kayfiyat zo'r. Oxirgi kontrolli to'chki dam olishimiz. Ertaga yana bitta dam bor. Miyalan sal zo'r joy ekan-da, o'sha o'ylangan g'oyalarni sekin qo'llashga boshlanishdi. Assalomu alaykum. Mana bilyard klubi bilan hozir
tashkilotchilarga rahmat. Tabiat juda zo'r. Tabiat bo'ldi. Fikrlayam. Boshqacha bo'ldi. Dardi zo'r bo'ldi. Endi miyalar og'rib qoldi mana shu yerda endi ana og'rularni ketkizib fikr olishyapmiz dedi. Va qatiyasi kuzani birodarim bilan gapni tasdiqlayman. Gap bo'lishini bilamiz. Dars o'rgangan narsalarimiz, olgan narsalarimiz juda ham ko'p. Darsga muvofiq mashi aylanishda ham kecha bir bo'lgan hamohang bor qanday gap bo'lishi mumkin emas. Tashkilotchilarga ham ayniqsa shuncha bizadagi ichimizdan yorilib chiqayotgan narsalarni yetkazishda eng katta rol o'ynayotgan hamkorlarimizga rahmat aytamiz. O'zgarishlarni boshqarish mavzusida suhbatlashdik. O'zgarishlar o'zi doim o'zgarib turish kerak aslida korxona, lekin ko'pincha o'zgarishlarda xato qilamiz. Noto'g'ri o'zgarishni boshqarish hisobiga ko'p kerak bo'lgan qiymatli xodimlarni yo'qotib qo'yamiz. Kimdir xafa qilib qo'yamiz, kimdir demotivatsiya qilib qo'yamiz. O'zgarishlar amalga oshmaydi, xodimlar sabotaj qilib bizni chopvoradi. O'zgartirmoqchi bo'lgan jarayonlarimizdan, yengilikdan. O'shani nima qilsakki, bu o'zgarishlar muvaffaqiyatli amalga oshadi degan mavzuni yoritishga harakat qildik. Biz konkret texnologiyalar, instrumentlar orqali biznesni muvaffaqiyatli boshqarish o'rgatamiz. Siz zo'r muhitga tushsangiz, siz zo'r bo'lasiz. Siz yomon muhitga tushsangiz, yomon bo'lasiz.